Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana Moskvadan O'zbekistonga jo'nab ketayotgan avtobuslarimiz прямой O'zbekistonni ichiga kiradi, Qo'yliqqa. Metro Kotelnikidan jo'nab ketyapti mana. Inshaalloh, ketmoqchi, kelmoqchi bo'lgan aka bo'lsa, ekranga ishonchli nomerlar qoldiramiz mana. Четкий, идеальный состояние da avtobuslar. Aloqaga chiqaverasizlar. Nima deysiz, opa, avtobusga? Yaxshimi? Yigitga obuna bo'lib, ha, 5000 dan. Aloqaga chiqishaveradi mana. Chiqishaveradi. Yaxshimi, qulayliklari Juda qulay. yaxshimi, opa? Yaxshi. Tezda keldimi avtobus? Albatta, ha. Ja unaqa uzoq qolib ketmadi, to'g'rimi? Hammasi yaxshi. Rahmat. Bo'l, mana chiqaverasizlar. Xizmatida bo'ladi. Nima deysiz, aka? Toshkentlik aka, yaxshimi, hamma yoq joyidami? Nima deysiz, совет berasizmi shu musofirlarga Moskvada? Kelinglar, shunga chiqinglar. Tezda yetib boringlar. Chiqilaveradi mana, aka ukalar. Instagramga прямой joylab qo'yamiz. Aloqaga chiqaverasizlar mana, aka ukalar. Mini обзор qilib qo'yapmiz mana. Зарядчик lar bor, все есть, aka ukalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Чо кади, братишка? Hech ako. So'zi tinchi? O, Где шумо? Tojikiston. Tojikiston рафтестан? O, Nima deysiz, совет berasizmi? Tojikistonliklar ham ketsa bo'laveradimi? ya bo'laveradi. Yoqdimi? Чётки. Yaxshi, a? Tojikistonda. Mana akamiz Andijonda. Nima deysiz, aka? Esdalik bo'lib qoladi, Andijonlik aka. Joyidami hamma yoq? Bolalar muomalalari yoqdimi? Bo'ldi, aka, oq yo'l, yaxshi yetib olasizlar. Mana зарядчик lar bor. Все есть. Hozir замок da ochsa yonadi. Chiqaverasizlar mana, aka ukalar. Mana bu yoqda mana рюкзак qo'ygani sharoitlari ham bor. Metro Kotelnikidan jo'nab ketyapti mana. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana bu yoqda mana televizorlari ham bor. Instagramga hozir сразу joylab qo'yaman mana, ukaxonim. История, ha? Aha. Akkaunt oti nima? Toshkent Moskva taksi desanglar chiqadi прямой. O'zbekiston флаг i bor. Chiqaverasizlar mana, aka ukalar. Opa, avtobus keldimi? Hali nerishni qilib qolyapsiz kutib, a? Akamni ham nima deb tushuntiryapti bir bolalar deb mana chiqilaveradi aloqaga. Ketmoqchi, kelmoqchi bo'lgan aka ukalar bo'lsa, лайк, подписка. Mana tashqi holatlarni ham ko'rsatib o'tamiz mana, aka ukalar. Aloqaga chiqaverasizlar mana. Bagajlar абсолютно бесплатный. Kelaverasizlar. 60 kilo, 70 kilo sumka bilan ham kelaverasizlar. Bagajlarga pul olinmaydi. Nima deysiz, tog'a, avtobus? Avtobuslar mana Moskvadan Toshkentga davlat tomonidan qo'yilgan. Kelaveringlar, ukalar. Ekranlar ishonchli raqamlarni.